Dasturimiz davom etadi. Sirdaryo viloyati pedagogik mahorat markazida Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tashabbusi bilan Yangi O'zbekiston universitetining professor o'qituvchilari ishtirokida mahorat darsi bo'lib o'tdi. Mavzu tafsiloti muxbirimiz lavhasida. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 23-iyundagi qaroriga muvofiq har yili an'anaviy shaklda Yangi O'zbekiston universitetining nufuzli xorijlik va mahalliy professor o'qituvchilari tomonidan mahorat darslari tashkil etib kelinmoqda. Yildan yilga ushbu mahorat darslariga bitiruvchi sinf o'quvchilari va pedagoglarining qiziqishlari ortib, ularning samarasi yuqori bo'lmoqda. Navbatdagi mahorat darsi Sirdaryo viloyat mahorat markazida o'qituvchi hamda o'quvchilarga Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan Yangi O'zbekiston universiteti professorlari ishtirokida tashkil etildi. Bugungi kunda universitetimizda 70 ga yaqin yuqori malakadagi professor o'qituvchilar faoliyat olib boradi. Ulardan 50% bu o'sha xorijiy davlatlardan kelgan. Mana faqat xorijiy davlatdan, balki dunyoning eng nufuzli universitetlaridan tashrif buyurib, bizdagi hozir yoshlarimiz bilan, talabalarimiz bilan muntazam ishlab borayotgan mutaxassislarimiz hisoblanadi. Hozirgi davrda biz butun respublika bo'yicha Yangi O'zbekiston universitetini 2025-2026 o'quv yillari uchun qabul jarayoni uchun targ'ibot ishlarini olib bormoqdamiz. Va mana tashrif bilan Sirdaryo viloyatiga tashrif buyurdik. Asosiy maqsadimiz Sirdaryo yoshlarini universitet ta'lim jarayoni bilan tanishtirish. Aynan universitet ta'lim jarayonlari bilan tanishtirish. Shuning uchun mana hozirgi ayni damda professorimiz Gonzalo Pinto Portugaliyadan tashrif buyurgan yuqori malakadagi professorimiz tomonidan nima uchun bizga matematika kerak mavzusida hozir ingliz tilida ma'ruza bo'lib o'tmoqda. Bu ma'ruza yoshlarimizga universitetda ta'lim jarayoni qanday olib boriladi, qaysi tilda, qanday mavzular yoritiladi va qanday chuqurlikda yoritilishi haqida bir tushuncha beradi. Universitetga kirish tartibi, talablari bilan tanishtirib o'tamiz. Akademik murakkab qabul jarayoni universitetni xalqaro hamkorlar bilan tashkil etilgan. Kirish imtihonlari juda ham shaffof. Shuningdek, tadbirda universitet professor o'qituvchilari tomonidan bitiruvchilarga ta'lim dargohida yaratilgan sharoitlar hamda ta'lim tizimidagi yangiliklar, o'qitish usullari haqida ma'lumotlar berildi. Hozirgi kunda biz kabi yoshlar uchun prezidentimiz tomonidan juda ham ko'plab til o'rganish uchun imtiyozlar yaratib berilmoqda. Ayni vaqtda biz uchun kerakli ma'lumotlarni olishimiz uchun konferensiyalar uyushtirilgan. Bu konferensiyalarda bizga chet ellik professorlar tomonidan kerakli bilimlar berilgan. Men bu konferensiyada o'zim uchun SAT topshirish haqida yoki IELTS kabi sertifikatlar uchun muhim bo'lgan ma'lumotlarni oldim. Kelajakda shu kabi nufuzli universitetlarga topshirishni hozirda maqsad qildim va bu men uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman. Aytish lozim, ko'tarinki ruhda bo'lib o'tgan uchrashuvda universitetdan tashrif buyurgan bir guruh xodimlar o'quvchilarni qiziqtirgan savollariga batafsil javob berishdi.